Rasulullah dediler, kim bir Müslüman aileye xursandchilik kirgitse, xursandchilik kirgitse, Alloh taolo mana shu kişi uchun cennetten boshqa narsani mukofot bo'lishiga rozi bo'lmaydi. Qaytaramiz, bir Müslüman aileye xursandchilik kiritib qo'ysa, bu xursandchilik kiritgan kişi uchun cennetten boshqa mukofot bo'lishiga Alloh rozi bo'lmaydi. Hamma qo'shnilar bir-biriga mana shunday bir muomalada bo'lsa, shu hadisni tatbiqi bo'lsa, qo'shnining uyiga mag'zi oqmasin undan. Qo'shnining uyiga soya qilib qo'yishlik, uyda bala solib bo'lmasin undan. Hozir odamlarni qarasang, bir-birini ayrim mahallalarda endi bir-birini ranjitishlikda musobaqa o'ynayaptimi degan keladi. Xursandchilikka sabab bo'ladigan solih amallarga misollar. Qish kuni sovuq, ko'mir yo'q, pul yo'q, zo'rg'a bitta uyda qisilib, qimtinib o'tiribdi bir oila. Sizning qo'lingizda 1 tonna, 2 tonna ko'mir berib qo'yishlik, ko'mirni olib kelib tushirib qo'yishlik bor, lekin qilmaysiz. Qilmaysiz. Dunyodan chiqib ketayotganingizda nimangizga quvonasiz? Ana shunga qilib qo'ygan bitta ikkita xursandchilik ishingizga. Siz shu ishlar emas 1 tonna ko'mirni pul. Lekin qilmaysiz. Nimaga qilmaysiz? Alloh olmayapti sizdan. Sizning pulingiz qo'lingizda emas. Sizning pulingiz qalbingizda. Qo'shni bilinib turibdi, shu ko'mirga yeta olmayapti, shu qoplab kelyapti, ko'rib turibsiz, qila olmaysiz. Nimaga? Alloh olmayapti sizdan. Kimdir kasal, borib tishini remont qilgani pul yo'q, mana haqida yuribdi bir haftadan. Bilasiz joringiz, bilasiz pul yo'q. Shunday ovora qildirib qo'ya olmaysiz. Siz uchun hech narsa emasdi 1-2000 so'm pul. Xursandchilik bo'larmidi? Xursandchilik bo'lardi. Lekin esimizga ham kelmaydi. O'zimcha deymiz. Abdurahmon ibn Affon aytar ekan, nima qilay der ekan? Nima qilay? 100 dirham sarflasam ertalab, kechki payt 1000 dirham qilib Alloh beryapti menga. Nima qilay sarf qilmay der ekan? Sarf qilaman der ekan. 100 deb tuman bersa 1000 kechki payt olar ekan. Ha domla, agar unaqa biz ham 100 sarflasak kechpayt 1000 bas 200 bersa ham qila olardik. Bizga bersangni qilamizda biz. Bu oyat teskarisi. Bersin. Yo sen avval qil, keyin beradi. Puli ko'p odam ham g'ami ko'p. Nimaga g'ami ko'p? Alloh aritmayapti g'amini. O'sha pulni nimaga sarflamayapti? G'amlarim arisin, birovga muhtoj bo'lmay, pulim bilan hal qilaman deyapti, pul bilan hal qila olmayapti. O'sha boyaga issinib o'tirgan kambag'al qo'shningizni bolalari haqqingizga duo qilgan paytda shu dardingiz bitta duo bilan chiqib ketib qoladi. O'sha pul bilan millionlagan pul bilan hal bo'lmay ekan mushkilingiz bitta yosh bolaning xursandchiligi bitta kulgusi bilan hal bo'lib ketib qoladi. Chunki Alloh taologa farz amallardan keyin eng mahbub bo'lgan amal bir musulmonning qalbiga xursandchilik kiritish deyapti. Bir kishi aytib bergan edi. Shu epla bitta yangiroq mashinani olgan shu bilan tashish qilib, tirishini qilib yuruvdi. Bir zo'ravon kelib urib ketdi mashinasini. Pulni ham to'lamadi. Endi chiqib tirishini qila olmayapti. O'sha bitta mashinani orqasidan tirishini qilyapti. Yo'q. Pul yo'q remontga. O'sha bir birodari yoki bir qo'shnisi chiqqan ekan. Yuring falon joyda bir usta bor, chiroyli ish qiladi. Bo'lib-bo'lib uzishlikka rozi bo'ladi. Olbordi, qildirdi. Mashinasi bitgandan keyin chiqib ketyotib qancha bo'ldi? Qachon to'lashim kerak? Qachongacha deb so'rasa, haligi siz yetalab kelgan birodaringiz to'lab qo'ygan pulini deyapti. O'sha birodar uchun hech narsa emas edi-da, bir 100 dollar, 200 dollar hech narsa emas edi. Qildirib berdi-da. Umrini oxirigacha unutadimi shu narsani? Bo'yaga tashsiz. So'raylik o'zimizdan, biror marta shunaqa ish qilganmanmi men ham? Imkoniyatimdan kelib chiqib turib, biror marta. Er xotin arazlashadi. Yenasiniki ketib qo'ygan. Er borib olib kelgani kibri yo'l qo'ymaydi. Xotin bolalar bilan eshikka borib olgan, tinmay bu tomonga yaxshi emas gaplarni boshidan qo'yadi. Ikkala tomonda ham qarindoshlaridan esli-esli shaytoniy maslahatlar chiqib turadi. 10 kun, 20 kun o'tganda er ham, xotin ham burniga suv kirdi. Lekin biri kelgani, biri borgani kibri yo'l qo'ymaydi. O'rtada jarlik nima bo'ladi? Shunda bitta odam o'rtaga tushadi. Keladi, kuyovga nasihat qiladi.
ko'ndirgan bo'ladi. O'zi zo'rga turib qaytaryapsiz. Kelin tomonga boradi. Ularni ham ko'ndiradi. Nasihat qiladi, Allohni eslatadi. Shu o'rtada bolalar sarson bo'layapti. Kelinni o'zi olib kelib, boshasiga solib, akkali boshqasini tushirib qo'ydi. Ana xursandchilik. Ana xursandchilik. Kim xursand? Bolalar xursand. Biramata qilganmanmi shunaqa ishdi? Assalomu alaykum birodarlar. Men sizlarni yangi ochilgan Islomiy kanaliga obuna bo'lishni tavsiya qilaman. U kanalda siz barcha bo'lib o'tgan mo'jizalar va qiziqarli hodisalar haqida ma'lumot olasiz. Kanalga o'tuvchi silkani rolik ostida qoldiraman. Albatta obuna bo'ling. Jannatda eng buyuk mukofot nima deb bilasizlarmi do'stlar? Jannatda Alloh taolo jannat ahli bilan gaplashadi. Tasavvur qiling.